Tibbiyotning birlamchi bo'g'ini aholi salomatligini saqlash, jamiyatda sog'lom turmush tarzini qaror toptirishda beqiyos o'ringa ega. Shu bois mamlakatimizda aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordamini ko'rsatishning sifati, samaradorligi va ommabopligini oshirish, tibbiyot xodimlarining jamiyatdagi o'rni va maqomini kuchaytirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Amudaryo tumanida ham 2017-yilda tashkil etilgan Qipchoq qishloq vrachlik punkti negizida birinchi sonli oilaviy poliklinika tashkil etildi. Hozirgi kunda Rustam Xidirboyev mudirlik qilayotgan mazkur oilaviy poliklinikada tumandagi To'lqin, Choyko'l, Qipchoq ovullari, Qipchoq shaharchasi, Beshtom daryo-bo'yi uyushin mahallalari hududida yashovchi 30711 nafar aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Tibbiyot maskanida 13 nafar oilaviy shifokor, 1 nafar akusher-ginekolog, 1 nafar xirurg, 1 nafar shifokor-laborant, 1 nafar ultratovush tashxisi mutaxassisi ishlaydi. Shifokorlardan tashqari 37 nafar patronaj hamshira va 21 nafar hamshiralar aholi salomatligini mustahkamlashda o'z bilim va tajribalariga tayanib xizmat ko'rsatishmoqda. Oilaviy poliklinikada bemorlarni qabul qilish uchun oilaviy shifokorlar xonalari, ayollar maslahatxonasi, jarrohlik amaliyoti, laboratoriya, ultratovush tashxisi, muolaja xonalari mavjud. Shuningdek, 8 o'rinli kunduzgi statsionar, emlash, dot va onalar maktabi uchun xonalar mavjud. Ijtimoiy apteka va tez yordam shoxobchasi ham tashkil etilgan. Poliklinika mazkur yilda zamonaviy ultratovush tekshiruv apparati bilan ta'minlandi. Ushbu apparatda malakali shifokor Umida Xoliqulova hududdagi aholining uzog'ini yaqin qilib, shifokorlarga aniq tashxis qo'yishda yaqindan yordam berib kelmoqda. Laboratoriya xonasi ham zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlangan. Tekshiruvlar sifatli o'tkazilishi uchun laboratoriyaga oliy toifali shifokor laborant Erkinoy Tojiboyeva biriktirilgan. Bemorlarning tashxisini aniqlashda laborator tahlillar muhim o'rin tutadi. Bu borada Erkinoy Tojiboyeva o'z bilim va tajribalarini qo'llab, bemorlarga aniq tashxis qo'yilishini ta'minlamoqda. Akusher-ginekolog Davlatbeka To'qlibayeva ham hududda yashovchi 7911 nafar ayollarning reproduktiv salomatligini mustahkamlashda hormay-tolmay mehnat qilib kelmoqda. Homilador ayollarni hisobga olish va chaqaloq tug'ilguniga qadar homiladorlarni nazorat qilib, onalarning sog'lom farzand dunyoga keltirishiga ko'mak bermoqda. Hozirgi kunda aholini koronavirus kasalligiga qarshi emlash, infeksiya tarqalishining oldini olish, aholini chuqurlashtirilgan maktablar va bog'chalardagi bolalarni, tug'ish yoshidagi ayollarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish, aniqlangan bemorlarni ambulator va statsionar sharoitda davolash ishlarini ham olib borishmoqda. Bu ishlarda jonbozlik ko'rsatayotgan oilaviy shifokorlardan Habiba Nurimova, Maqsuda Abdullayeva, Zulfiya Yigizbayeva, Rana Tayirovalar, patronaj hamshiralardan Mohira Avezova, Dilnoza Soliyeva, Dilafruz O'razimbetova, Muyassar Yeshtayeva, Muyassar Xudoybergenovalarning mehnatlarini, fidoyiliklarini alohida tilga olib o'tsa arziydi. Mazkur yilning o'tgan davri mobaynida tibbiyot maskani xodimlari tomonidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish ishlari reja asosida olib borildi. Hududdagi ko'rilishi lozim bo'lgan 30019 nafar aholidan 29571 nafari ko'rikdan o'tkazilib, 9241 nafar bemor aniqlandi. Aniqlangan bemorlarning 91.1% sog'lomlashtirildi. 7658 nafari ambulator, 762 nafari statsionar sharoitda, 2 nafari sanitariya kurortlarida sog'lom hayotga qaytarildi. Tibbiyot maskanida Prezidentimizning sog'liqni saqlash tizimiga oid farmon va qarorlarida belgilangan topshiriqlarning ijrosini o'z vaqtida samarali ta'minlash maqsadida ham tibbiyot birlashmasi va tegishli idoralar bilan hamkorlikda bir qator ishlar amalga oshirildi. Shu maqsadda 13 nafar shifokor, 34 nafar o'rta tibbiyot xodimlaridan iborat 13ta tibbiyot brigadalari tashkil etildi. 30711 nafar aholining 30033 nafarida antropometrik o'lchovlar amalga oshirildi. O'rganishlar natijasida 19516 nafar katta yoshdagi aholi orasida 6416 nafarida ortiqcha vazn, 2604 nafarida semizlik, 4918 nafar aholi meva va sabzavotlarni, 2068 nafar aholi sut mahsulotlarini kam iste'mol qilishi,
5620 нафар ширинликларни, 5598 нафар яғли оқатларни, 4839 нафар тузли озқоқат маҳсулотларини истеъмол қилиши маълум бўлди. Шунингдек 645 нафар тамаки чекувчилар, 354 нафар алкогол маҳсулотларини истеъмол қилувчилар борлиги, 4284 нафар аҳоли жисмонан нофаол ҳаёт кечириши аниқланди. Текшерулар натижасида 11195 нафар болалардан 198 нафарида ортиқча вазн, 21 нафарида семизлик, 735 нафари мева ва сабзавотларни, 470 нафари сут маҳсулотларини кам истеъмол қилиши, 3841 нафари ширинликларни, 589 нафари яғли овқатларни, 563 нафари тузли озқовқат маҳсулотларини истеъмол қилиши, 334 нафари жисмонан нофаол ҳаёт кечириши маълум бўлди. Жами хатловдан ўтказилган 30033 нафар аҳоли орасида 4368 нафар аҳолида турли хил сурункали касалликлар аниқланиб, шу асосда касаллик тури бўйича 4та гуруҳга таснифланди. Hudud aholisiga sog'lom hayot tarzini, o'z salomatligini asrash, mas'uliyat bilan qarashni tushuntirish maqsadida shu yil 1-martdan tumandagi 7 ta mahallalarga oilaviy shifokorlar va patronaj hamshiralaridan iborat mahalla tibbiy brigadalari ham tashkil etildi. Har bir mahallada va oilaviy poliklinikaning o'zida tibbiy brigadalar ma'lumotlar taxtasi shakllantirilib, taklif va e'tirozlarni qayd etish uchun taklif va e'tirozlar daftari, salomatlik burchaklari, tibbiyot salomatlik saboqlari kanallari yo'lga qo'yildi. Yurtimizda sog'liqni saqlash tizimida tizimli va izchil islohotlar olib borilmoqda. Barcha tibbiyot maskanlaridagi kabi, birinchi sonli oilaviy poliklinikada ham aholi salomatligini asrash borasidagi vazifalarni amalga oshirishda ushbu islohotlar ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Maskanda sifatli xizmat ko'rsatilayotganidan, uzog'i yaqin bo'lganidan hudud aholisi nihoyatda mamnun. Bizning birinchi sonli oilaviy poliklinikamiz Qipchoq ofi, keyin Chaykul ofi, To'lqin ofi hamda Daryo bo'yi, hamda Uyushun va Beshtom mafiylarga xizmat ko'rsatadi. Bu xizmat ko'rsatishda bizning tibbiyot xodimlarimiz 10ta oilaviy shifokor, yana 32ta, 36ta oilaviy hamshira Bular oilalarga borib xizmat ko'rsatadi. Bundan tashqari bizning poliklinikamizda yana qo'shimcha jarrohlik xonasi bitta, ginekolog xonasi bitta, stomatolog xonasi, keyin o'zi xonasi hamda laboratoriya xizmat qilib turibdi. Buning uchun bemorlar kelib ko'rinib, hammasidan foydalanib, vaqtida shu tekshirinib, vaqtida davolanishga hamma sharoitlar bor. Men shu fursatdan foydalanib shifokorlar bayram bilan hamma rayonimiz shifokorlarini tabriklayman. Hammasining ishlariga omad, oilalarda tinchlik, sog'lik, salomatlik hamda shu bayramdan bayramga keyingi bayramlarga ham sog'-salomatlikda yetirishlarini tilayman. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti mamlakat aholisi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik, vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishini ta'minlash, sportning texnika va amaliy turlariga jalb qilish orqali ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda ommaviy texnik kasblarga tayyorlash bo'yicha muhim vazifalarni ado etish bilan bir qatorda ehtiyojmand oilalar farzandlarining bo'sh vaqtini mazmunli o'tishini ta'minlab kelmoqda. Yaqinda vatanparvar tashkiloti Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi tomonidan yoshlar daftari va temir daftarlar ro'yxatiga kiritilgan Beruniy, To'rtko'l va Ellikqal'a yoshlari o'rtasida pnevmatik miltiqdan o'q otish, biatlon va duatlon sport turlari Qoraqalpog'iston birinchiligi bahslari o'tkazildi. Amudaryo tumanidagi o'quv sport texnika klubida vatanparvar tashkiloti tashkil topganining 30 yilligi bayrami munosabati bilan o'tkazilgan mazkur musobaqa yoshlar o'rtasida sportning texnika va amaliy turlarini targ'ib etish, ularni sog'lom turmush tarziga o'rgatish hamda yetakchilik qobiliyatini shakllantirish maqsadida tashkil etildi.
Ta'kidlash joizki, tashkilot tomonidan bugungi kunda Yoshlar ishlari agentligi hamda Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan hamkorlikda mamlakatimizda yoshlar daftari va temir daftariga kiritilgan yoshlar va ehtiyojmand oilalar farzandlarini ommaviy texnik kasblarga imtiyoz asosida o'qitilishi yo'lga qo'yildi. Prezidentimizning 2021 yil 20-apreldagi farmoniga muvofiq Vatanparvar tashkilotining avtomototransport haydovchilarini tayyorlash kurslarida endilikda mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari ham imtiyoz asosida tahsil olishi mumkin bo'ldi. Ana shunday imtiyozlardan foydalangan Xo'jayli tumanidagi 1-sonli mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining 25 nafari joriy yilda Nukus shahridagi O'quv sport texnika klubida birinchilar qatorida tahsil olish baxtiga muyassar bo'ldi. Musobaqada faol ishtirok etgan yoshlar o'rta masofaga yugurish, velosiped haydash hamda pnevmatik miltiqdan o'q otish shartlarini bajarishdi. Ishtirokchilardagi shijoat, g'alabaga bo'lgan kuchli ishtiyoq bellashuvlarning so'nggi soniyalargacha sezilib turdi. Musobaqada O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkiloti Markaziy kengashi raisi o'rinbosari Hasanboy Mahmudov hamda tashkilotning Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashi raisi Quvvatboy Razbekov ishtirok etdi. Yakuniy natijalarga ko'ra umumjamoa hisobida Qoraqalpog'iston Respublikasi birinchiligi bahslarida Beruniy tumani yoshlari Shohsupaning yuqori pog'onasidan joy oldi. Ellikqal'a tumani sharafini himoya qilgan yoshlar musobaqada 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 3-chi o'ringa To'rtko'llik yoshlar jamoasi loyiq deb topildi. G'olib va sovrindor yoshlarga hamda jamoalarga diplom, esdalik sovg'alari topshirildi. Bellashuvlarda birinchi o'rinlarni qayd etgan yoshlar endilikda musobaqalarning navbatdagi bosqichlariga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Mudofaaga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkilotining tashkil topganligi 30 yilligi munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tuman o'quv sport texnika klubi bazasida mana bugun sportning amal texnik va amaliy turlaridan o'q otish, biatlon va duatlon turlari o'zimizda tahsil olayotgan o'quvchilarimiz haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lish uchun yoshlar daftariga kiritilgan, temir daftariga kiritilgan o'quvchi sportchilarimiz orasida musobaqa tashkil etilib o'tkazildi. Bu tashkil etilgan sport musobaqalarida tahsil olayotgan o'quvchilarimiz ishtiyoq bilan ishtirok qildilar. O'zlarining harakatlari bilan, g'alabaga bo'lgan intilishlari bilan musobaqaga qizg'in tus bag'ishladilar. Mana bu albatta kelgusida sportning texnik va amaliy turlarini yoshlarimiz o'rtasida yanada ommalashtirish, qolaversa sog'lom turmush tarzini tashviqot qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'zlari ham nafaqat bu biror bir kasb qishloq xo'jaligi sohasida haydovchilik kasbiga ega bo'lish bilan birga sportning texnik amaliy turlarida ishtirok etmoqdalar. Biz Qoraqalpog'iston Respublikasi kengashiga Amudaryo tuman o'quv sport texnika rahbariyati, sport murabbiylariga, bu Qoraqalpog'iston chempionatini tashkil etgani va o'tkazganligi uchun sport murabbiylar, sportchilarimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Barcha hamkasblarimizni mudofaaga ko'maklashuvchi Vatanparvar tashkilotini tashkil topganligi 30 yilligi munosabati bayrami bilan tabriklaymiz. Ularga sihat salomatlik, ishlarida omad, zafarlar yor bo'lsin.